Hozir biz Obby Noob Parkour Craft o'ynaymiz. Men sizlarga o'tgan qism, o'tgan safar aytgandim, esingdami? Seni? Esimda. Mashina olmoqchiman Zoltan bilan, ya'ni Steve bilan. Короче, bola, men 62 ga kelib qo'ygandim, to'g'rimi? 62-levelga kelib qo'ygandim va tushib ketdim. La'nat. To'g'rimi? Albatta, bu yerni endi birinchi marta olishim, lekin 62 ga kelib qo'ygandim. Bu juda ham qiyin, bola. Buni oldin o'tganman, faqat boshqatdan qo'yib qo'yganda, to'g'rimi? Esingdami? Ha, esimda. Mana yerda chekkadan tushib ket. Ko'rasizlarmi? O'ta oldim. I. Sakrash kerakman. Bitta yutdik. To'g'rimi? Ha, bitta ham o'lmadim. Aytdi, jim o'tiringlar. Ey, bola. Bola hozir. Opala. Chiq. Chiq, chiq, chiq. Chiq. Hozir, bola, bir minut. Kutib turinglar sizlar. Да. Keling, kel. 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 Nima? Va hakergami, nubgami? Ye? Steve ketib qoldi. Nubikka boramizmi yoki hakergami? Hakerga. Haker bor. Shu qiyin bu. Voy. Muslima, sen nariroqqa o'tir, qizim. Bu televizorlarni o'chiramiz. Ko'rdilaringmi? Hacker! Yutdim sani, hacker! Yaqinda hacker skinni olaymi? Bola, nima deysizlar, hacker skinida video olaymi? Hacker bilan uni nima deydi, video olaymi, bola, nima deysizlar? Hacker faqatgina u yerda hacker o'zi qatnashadi. Men emas. Unga nima deydi, telefonimni beraman, albatta, beraman-da. Beraman, hakerni o'zi qatnashadi, chetlar bilan emas, lekin chetlarni olib qo'yman, men unga parkur quramiz, to'g'rimi? Albatta birga emas, men quraman, ya'ni videoga olmayman qurganimni, lekin hakerni o'tishini aniq ko'ringlar. Va biz Nubobini o'tyapmiz, to'g'rimi, bola? Suv! Suv deyardi bu, lekin nimaga demayapti 40 ga kelganimda. Bu yerdan o'tganman men. Opla. Jimlar namoz o'qilyapti. Jim bo'ling. Opala. Opala. Easy bilasanmi? Turla bol, hozir bir minut. Bo'ldi, bolalar. O'tib keldik. Okey. Opa. Bilmayman. Tushib ketdim. Shunaqa parkurda shunaqangi shoshilib o'taman. Hakerda mana shunaqa hakerdan o'rganganman, to'g'rimi? Haker yomon tez o'tadi, ha? Kuyni ochib yumguningcha ya nari tomonda bo'ladi. Lekin men qurgan parkurlardan umuman tez o'ta olmagan, to'g'rimi? Lekin men unikidan u menga вообще yomon parkur quradi, to'g'rimi? Mendan ham battar quradi. Voy! To'xta. Suv! Bolalar, nima desa, haker bilan video olaylikmi? To'g'rimi? Kimni o'tamiz? Dreamdanmi yoki mana qaysi beradi? Esimda yo'q. Olmos. A, bu Olmosbek edi, tandilaringmi? Olmosbekdan o'tamiz, aytinglar. Menga bo'lsa o'tib tashlash kerak, mayli, Dreamnikidan o'taman. Dream. Kim bilsa Dreamni speedrun, u ingliz odam. Bilasanmi? Bilmay bo'ladimi? Esingdami, Daquis bilan, lekin Daquisga yutqizib qo'ygan, bilasanmi? Menda Daquis skini bor. Daquis MC'di. Vah, yomon yoqadi menga Daquis MC. Dream lekin unchalik yoqmaydi. Chunki yutqizib qo'yadi. Lekin Dream bilan Daquis MC o'rtoq. Ha, qochinglarchi. Sizlarga joy yo'qmi uyda? Yo'q, joy yo'q. To'g'rimi? Suv! A, bolalar, shu joy nechinchi levelga keldik, to'g'rimi? Necha minut bo'lyapti? 10 minut bo'lyapti. 6 minut bo'ldi. Mayli, mayli. Mana nechinchi 71 ga keldik. Keyingi qismda biz uchalamiz 100 ga borishga harakat qilamiz. Unda ketdik.